Assalomu alaykum barchaga. Meni qadrli ashaddiy muxlislarim. Va nihoyat uzoq muddatli tanaffusdan keyin e'tiboringizni Kamina Begzodbek oladi yana. Meni unutib yuborgandirsiz. Lekin men yana ijoddaman. Xullas, audio hikoyalar kanali yangicha talqinda yangi audio hikoyani qarshi olasiz deb qolaman. Qo'rqinchli audio hikoya kanali admini yangi, ya'ni bloger Begzodbek Nurdan premyera. Xullas, bu galgi hikoyani sizlarga adrenalin bera oladimi, yo'qmi, uni o'zingizdan xulosa qilasiz. Xullas, hikoyani boshlashdan oldin an'anamizga sodiq qolamiz albatta. Chiroqlarni o'chiring, joningizga mahkam o'rnashib oling. Hech kim bezovta qilmaydigan joyda bo'ling. Bu sizni hikoyaga kirib ketishingizni, ya'ni mazza qilib eshitishingizga ta'minlaydi. Xullas, hikoyani 16 yoshga to'lmagan shaxslar eshitishi man etiladi. Bu hikoyada o'zingizda salbiy o'zgarishlar sezsangiz, men bu javobgarlikni o'z bo'ynimga olmayman. Chunki men sizni ogohlantiryapman. Aytgancha, audio hikoyalar kanalida o'z hissangizni qo'shishda davom eting. Ijodlar undan sari ko'payib boryapti. Biz ijoddan to'xtamaymiz. Xullas, tun bo'lishini kuting. Tayyormisiz? Ijroda Begzodbek Nur. Qani bo'lmasam hikoyani boshladik. Yoshligimda har yozgi ta'tilda buvimnikiga mehmonga borar edim. Buvimning uylari xilvat joyda, qishloqning eng chekka tarafida joylashgan edi. Buvimning uylarining ortida qandaydir eski beton devor bilan o'ralgan joy bor edi. Men buvimdan u yer qanaqa joy ekanligini so'raganimda, gapni boshqa yerga burib, menga qiziqarli hikoyalarni aytib berar edilar. Oradan yillar o'tdi. Maktab ham tugab va nihoyat yoz keldi. Har doimgidek uyga kelganimdan dadam ertasi kuni meni buvimnikiga qishloqqa olib borishlari haqida aytdilar. Men narsalarni yig'ishtirib tayyorgarlik ko'rdim. Ertasi kuni noshta qilib bo'lib mashinaga o'tirdim va dadam va meni buvimning qishlog'iga jo'nab ketdik. Buvimnikiga kelgach narsalarni joylashtirib xonamga joylashdim. Xonam derazasidan o'sha g'alati eski beton devor ko'rinib turar edi. Men har doimgidek unga e'tibor bermadim. Buvim kechki ovqatga chiqishimni aytdilar. Shu bilan hammamiz ovqatlandik. Buvimnikida mendan 5 yosh kichkina ukam ham bor edi. Ertasi kuni uni xonamga chaqirdim va undan haligi joy haqida so'radim. Lekin u bu joy haqida menga aytmaslikni buvim qattiq tayinlaganini tushuntirdi. Men kech bo'lishini kutdim. Kech bo'lgach esa buvimdan do'konga chiqib ketayotganimni aytib chiqib ketdim. Keyin esa to'g'ri o'sha devor oldiga yura boshladim. Devorga bir qadam qolmasdan devor orqasida qandaydir nasroniylarga tegishli belgilarni va tepaliklarni ko'rdim. Shundan so'ng darrov uyga kirdim va buvimga bo'lgan voqeani aytdim. Va ular rostini aytishga majbur bo'ldilar. Aytishlaricha u yerda Ikkinchi jahon urushi vaqti ruslarning qabristoni bo'lgan ekan. Undan tashqari u yerga urush vaqtida yarador bo'lib qaytgan askarlarni ham tiriklayin ko'mishgan ekan. Buni eshitganimdan so'ng menda juda katta qiziqish paydo bo'ldi.
qanday qiziqish desangiz, men shahardagi do'stlarim bilan yig'ilib turli xil tashlandiq yerlarga borishni yoqtirar edik va mendan o'sha qabristonga kirish rejasi paydo bo'ldi. Men narsalarni tayyorlay boshladim va menga u yerga kirishim uchun hamroh kerak edi. Shuning uchun men shu qishloqdagi eski do'stlarimdan biri Dilshodni chaqirdim. U ham rozi bo'ldi va biz ertasi kuni kechki soat 20:00 ga yig'ilishga kelishib oldik. Ertasi kuni kelishilgan vaqtda biz qabriston darvozasiga keldik va fanorlarni tayyorlab ichkariga sekin kirib oldik. Hamma yer qorong'i. Eng dahshati, hamma yer tepaliklar bilan qoplangandi. Biz yo'limizda davom etdik va mening oyog'im qandaydir toshga tegdimi bilmayman, yurgan yo'limda qoqilib ketdim. Keyin qarasam dahshat inson suyagi qabr tashqarisiga chiqib qolgan ekan. Suyakni bir amala vahima bilan qabrning ichiga suqib qo'ydik va yo'limizda davom etar ekanmiz, hamma yerdan har xil tovushlar eshitilardi. Va ko'zimiz qandaydir qabr toshiga tushdi. Qabr toshi eski sovet davridan qolgan yulduz bilan bezatilgan edi. Ismi esa Yura Ivanovich deb yozilgan edi. Qolgan yozuv esa xiralashib deyarli ko'zga ko'rinmasdi. Men ichimda o'ylay boshladim. Mana nimaga buvim bu qabriston haqida menga aytmagan ekan deyishim bilan do'stim Dilshod menga uzoqdan qandaydir chaylarni ko'rganini aytib qoldi. Va biz chaylayga kirib ko'rishga qaror qildik. Chaylayga yaqinlashganimiz sari qulog'imizga qandaydir yig'i ovozi eshitila boshladi. Biz shunga qaramasdan chaylay oldiga keldik va men chaylay eshigini qo'lim bilan artib ko'rdim. U yerda kirilcha yozuv nimalarda yozilganini ko'rdim. Ruschani tushunmaganim sababli yozuvga uncha e'tibor bermadim. Dilshod do'stim, keta qolaylik, uyog'iga borishga bardoshim yetmayapti. Men shu yergacha keldik. Nima qilamiz, yana orqaga qaytib dedim va eshikni ochish uchun sumkadan bolg'on oldim va u bilan eshik ruchkasini bir amallab buzdim va biz ichkariga kirdik. Chaylani fonarim bilan yoritdim. Chaylada eski changib ketgan xon taxta bor ekan. Xon taxta ustida esa qog'oz bor ekan. Darhol qog'ozni oldim. Dahshat, qog'ozning yarmi qotib qolgan qon edi va qog'ozdagi eski kirilcha yozilgan yozuvni o'qidim. Xatni o'qiyotgan inson, agar tirik bo'lsangiz bu yerdan tezroq keting. Va qolgani esa yozilmagan ekan. Men uni o'qishim bilan terga botib ketdim. Keyin esa do'stim bilan chaylani ichini ko'rib chiqdik. Deyarli qiziqarli narsa yo'q. Atrofda qabr toshlari eski, hali oxirigacha yasalmagan ekan. Biz chayladan chiqdik va yo'limizda davom etdik. Negadir atrof juda tinchlashib qoldi. Chaylaga kirishimizdan avval har xil tovushlar, daraxtning shitirlashidan tashqari yig'i ovozi ham bor edi. Biz unga e'tibor bermadik va yo'limizda davom etdik. Deyarli qabristonning o'rtasiga kelganimizda dahshat. Uzoqda kimdir qo'lida arra bilan nimanidir aralayotganini ko'rdik. Keyin esa do'stim Dilshod, keta qolaylik. Men qo'rqayapsanmi do'stim? Yo'q, shunchaki bu yerlarga menga yoqmayapti. Biz o'sha kimsaning oldigacha kelib yashirinib uni kuzatdik. Dahshat, inson suyagini aralab olib qandaydir xaltaga solayotgan ekan. Men qaltiragan ovozda to'g'ri aytasan, ketganimiz ma'qul dedim va biz sekin qadam tashlay boshladik. Ammo to'satdan do'stimning oyog'i yerdagi cho'pga tegib qoldi va hali kimsa bizni eshitib qolgan atrofni tomosha qila boshladi. Biz esa bor kuchimiz bilan yugurib qabristonning devorigacha yetib keldik. Va
sekin oshib tushib uyga kirib bo'lgan voqeani buvimga aytdik. Ertasi kuni politsiyaga shu kimsa haqida aytdik. 2-3 kundan so'ng politsiya qabristonda hech kimni topa olishmaganini aytdi. O'shandan beri menda bir savol qiynaydi. U kimsa kim edi va nima uchun u yerda edi? Azizlar, hikoyam yoqqan bo'lsa, kommentariyada reaksiya, fikrlaringizni kutib qolaman. Fikrlaringiz biz uchun muhim. Kanalimizdan uzoqlashmang. Audio hikoyalar kanali birinchi o'rinda, O'zbekistonda yirik. Sog' bo'ling azizlar, keyingi hikoyalarimizda ko'rishguncha. Thank you.